Davom etamiz. Poytaxtimizda O'zbekiston sog'liqni saqlash xodimlari kasaba uyushmasining o'tgan 5 yillikdagi faoliyati tahliliga bag'ishlangan onlayn hisobot saylov yig'ilishi o'tkazildi. Unda qayd etilishicha, so'nggi yillarda sohani isloh qilish bo'yicha 180 ga yaqin huquqiy normativ hujjatlar qabul qilindi. 2019-2025 yillarga mo'ljallangan sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish konsepsiyasi va tegishli dastur tasdiqlandi. 5 yillik hisobot saylov anjumanida ta'kidlanganidek 2015-2019 yillarda kasaba uyushmasi ustavida belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan tarmoq bo'yicha mehnat qilayotgan xodimlar ish haqi doimiy nazoratda bo'ldi. O'rtacha ish haqi 2015 yilda 617.855 so'm, 2019 yilda 1.341.263 so'mni tashkil etdi. Ish beruvchilar bilan ijtimoiy sheriklik asosida xodimlarga amaldagi qonun va normativ hujjatlarda belgilanganidan ko'ra ko'proq imtiyoz va kafolatlar berishni nazarda tutuvchi jamoa shartnomalari tuzilishi, ular shartlari bajarilishi yuzasidan jamoatchilik nazorati o'rnatildi. Hozirga qadar Sog'liqni saqlash vazirligi, O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi qoshidagi sanator-kurortlar boshqarmasi, dori-darmon aksiyadorlik kompaniyasi bilan tarmoq kelishuvlari imzolangan. Hisobot davrida bunga qo'shimcha O'zbekiston qizilyarmoy jamiyati bilan ham tarmoq kelishuvi imzolandi. Kelishuvlarda xodimlar manfaatini himoya qilish orqali ish haqining tarifdan tashqari qismini oshirish bo'yicha prinsipial shartlar kiritildi. Birgina misol, Sog'liqni saqlash vazirligi bilan 2016-2018 yillar uchun tuzilgan tarmoq kelishuviga 139 ta modda kiritilgan bo'lsa, 2019-2021 yillar uchun tuzilgan kelishuvda ularning soni 187 taga yetdi. Shulardan 123 tasi amaldagi qonun va qonun osti hujjatlarida belgilanganidan ko'ra ko'proq imtiyozlar belgilash haqida. Inson omiliga eng katta e'tibor qaratilyapti. Sog'liqni saqlash tizimida ham mehnat faoliyatini olib borilayotgan bizning hamkasblarga sharoitlar yaratish, mehnatini muhofaza qilish, mehnatga munosib haq to'lanishi, adolatli rag'batlantirish juda katta ahamiyatga ega va bizni olib borilayotgan islohotlarimizni eng katta garovi mana shu hisoblanadi. Xodimlarimizni himoya qilishda, ularga sharoit yaratishda huquqiy asoslar qayta ko'rib chiqildi. Juda ko'p yangi qoidalar kiritildi. Federatsiyaning o'zida tarmoqlarda va barcha muassasalarda moddiy texnika baza kuchaytirildi. Sanatoriylarimiz, dam olish maskanlarimiz bular yaratildi. Ular yangitdan jihozlandi. Bularga zamonaviy uslubiyat metodologiyalar joriy etildi. 48 ta yangi modda bizni tarmoq kelishuvimizga kiritildi. Bizni tibbiyot xodimlariga sharoitlar kengroq yaratilyapti. Joriy yilda 103 ta tarmoq kasaba uyushma xizmatiga olingan muassasalar jamoa shartnomalari jamoatchilik ekspertizasidan o'tkazilgan bo'lsa, qolgan barcha jamoa shartnomalari hududiy kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasi tomonidan jamoatchilik ekspertizasidan o'tkazildi. Aholi eng ko'p murojaat qiladigan shoshilinch va tez tibbiy yordam yo'nalishida markazlashtirilgan yaxlit tizim yaratildi. Tez yordam brigadalarining soni 818 tadan qariyb 2000 taga yetkazildi va aholiga yanada yaqinlashtirildi. Ixtisoslashtirilgan mashinalar parki tubdan yangilandi. 2017 yilda sohaga 7.1 trillion, 2018da 9.4 trillion yo'naltirilgan bo'lsa, 2019 yilda bu ko'rsatkich 12.1 trillion so'mni tashkil etdi. 2020 yilda esa 14.8 trillion so'm ajratiladigan bo'ldi. Mamlakatimizdagi profilaktik tibbiyotni rivojlantirishga alohida e'tibor kuchaytirilmoqda. 1793 ta ambulatoriya poliklinika muassasalari, 817 ta qishloq vrachlik punktlari, 798 ta qishloq oilaviy poliklinikalari, 178 ta shahar oilaviy poliklinikalari xizmat ko'rsatyapti. Sohada xalqaro hamkorlik kuchaytirilmoqda. Sog'liqni saqlash xodimlari kasaba uyushmasi xalqaro konfederatsiyasi, Rossiya, Belarus, Turkiya, Armaniston, Moldova, Ozarbayjon, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston. Tarmoq kasaba uyushmasi Respublika Kengashi mazkur davlatlarning turdosh kasaba uyushmalari bilan xalqaro aloqalar va hamkorlikni yanada kengaytirishga oid 10 ta memorandum imzoladi. Onlayn qurultoyda taftish komissiyasi axboroti tinglandi. Shuningdek, qatnashchilar tibbiyot xodimlari uchun tegishli tibbiy ko'riklar, gospitallarda mehnat qilayotgan shifokorlar mehnatini qayta ko'rib chiqish, himoya ishlarini kuchaytirish, tez yordam, tungi navbatchiliklar, reanimatsiyada mehnat muhofazasi masalalariga oid muammolarni keng muhokama qildilar. Tadbir yakunida qator tashkiliy masalalar ko'rildi.